Bolangizda muammo bor. U aqliy tomondan nosog'lom tug'iladi. Biz bu bolani ulg'aytira olmaymiz. Siz amerikaliklar pulga hamma narsani sotib olish mumkin deb o'ylaysiz. Qashshoq mamlakat bo'lganimiz uchun arzimagan pulingiz uchun qo'lingizda qo'g'irchoq bo'lamiz, shundaymi? Samir menga bu bola kerak emas dedi. Abort qilishingni so'radi. Oldirib tashlar ekansan. Abort qilish kerak. O'g'il tug'ildi. Bola sog'lom tug'ildimi? Ha, sog'lom, nima edi? Meni kechir. Qattiq pushaymonman. Afsusdaman. Rajni ota onasimiz deb o'ylayapsiz. Yo'q, yo'q. Rajni otasi ham, onasi ham menman. Dunyoga keltirdim, ulg'aytirdim, tarbiya qildim. Siz emas. O'g'limni o'zimga qaytaring. Aks holda sizni sudga.